Assalomu alaykum, agrotexnika kanali obunachilari, akalar, sizlar uchun Xitoydan Hiromi mini traktorlarimiz yetib keldi. Hozir sizlarga buni qisqacha обзор qilib beramiz, akalar. Akalar, birinchi navbatda traktorimizni dizaynlariga o'zlaring bitta baho berasizlar. Yaponiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan. 13 ot kuchli bo'ladi, akalar. Motorlari 195 солярка motor bo'ladi. Korobkalari 1350. Brend nomlari korobkalariga o'yib yozilgan, akalar, original mini traktor. Statorlariga ahamiyat berasizlar, akalar, original katta statorlar bilan jihozlangan. Burilishlariga kelsak, akalar, ham oldi, ham orqa tomon buriladi. Ruli juda ham yumshoq bo'ladi, akalar, ko'rishlaring mumkin. Kabinali bo'ladi, akalar, bu mini traktorimiz, o'zlaringga moslab ishlataverasizlar. Сиденья lari, akalar, ahamiyat berasizlar. Oldingi mini traktorlar сиденья lari qattiq bo'lardi. Buni juda ham yumshoq qilib ishlab chiqarishgan. Задний uchun qo'l gazlari hamda ensalarini ishlatish uchun knopkalarini ham juda ham необычный qilib qo'yib qo'yishibdi. Frezalariga kelsak, akalar, orqa tomon 5 qatordan 10 qator freza bo'ladi. Oldi tomon esa 4 qatordan 8 qator bo'linadigan frezalar bilan jihozlangan. Faralar qo'yilgan, akalar. Bundan tashqari скорость lari to'rtta balon tortadi, akalar. Скорость lar juda ham, tushishlari juda ham yumshoq bo'ladi, akalar. Bemalol ishlataverasizlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Buni gaziga keladigan bo'lsak, ham qo'l orqali, ham oyoq orqali bemalol boshqarishlari mumkin, akalar. Balonlari, akalar, 700 ga 8 bo'ladi, широкий bo'ladi. Mana o'zlaring bitta baho berasizlar. Bu mini traktorimiz, akalar, sizlarga оптом narxlarda sotuvga olib chiqdik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Malloh shahar Kaminat bozorida. Biror ma'lumot yoki narx-navo qiziq bo'lsa, Telegram yoki Instagram, YouTube orqali bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Manzilimiz Malloh shahar Kaminat bozorida. Telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. Biz sizlarni kutib qolamiz.